Keling, Shohjahon. Assalomu alaykum. Aziz o'zimiz yurtdoshlar, vodilliklar va qarindosh urug' va tanish bilish va aka uka barcha barchalaring. Xush kelibsizlar. Mana yangi brend nomli, xudo xohlasa, inshaalloh Farg'ona tumanida Vodilda Mobikom filiali ochildi. Inshaalloh mana shu brendni inshaalloh birgalikda hammamiz rivojlantiramiz. Mani bitta shiorim bor. Gruppamda a'zolar va obunachilar, gruppamni Instagramda, YouTube'da kuzatadiganlar biladi. Mani bitta shiorim bor xolos. Birgalikda rivojlanamiz. Albatta, albatta imkon qadar xalqimiz uchun qanaqa yordam, qanaqa mas'uliyat, qanaqa mahsulot, nima kerak bo'lsa, barchasini yetkazib berishni inshaalloh o'z zimmamga olaman. Kelaverasizlar. Narxlar tomonlaridan ham va tovarlar tomonlaridan ham, har tomonlama качество va premium tovarlar, imkon qadar biz hammaga premium tovarlar. Bu premium deganda, sodda qilib tushuntirganda, premium tovarlarimiz ozgina arzon narsadan sifati ancha ko'p bo'ladi, lekin summasi ozgina farq qiladi. Shu tomondan farq qiladi. Качество si har tomonlama va qolaversa boshqa raqobatbardosh mahsulotlarga qaraganda ancha yaxshi narsalarni biz o'zimizni mahsulotimiz, o'zimizni brendimiz, bu Shein Mobicom, bu o'zimizni brendimiz. Hammalaringga xizmat qilishga tayyormiz. Bizda kompyuter xizmatlari va telefon aksessuarlari, kompyuter aksessuarlari inshaalloh yo'lga qo'yyapmiz yana yangi yo'nalishlarda, brendlilarda заказ ga narsalar yasab, brendli narsalar, xoh telefon aksessuar, xoh kompyuter aksessuarlarni заказ asosida yasab va yetkazib, siz xohlagan dizaynda yetkazib berishni inshaalloh yo'lga qo'yamiz. Birgalikda rivojlanamiz hammamiz. Hammalaring hurmat qilib kelibsizlar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Hammalaringga katta rahmat. Ertadan asosiy do'konimizni ochilish va ish kuni официальный boshlanadi. Hammalaringni taklif qilamiz. Rahmat. Vaucher olganlar va vaucherda olganlar chetda bo'lsa, bolajonlar, akalar, ukalar, yutganlar, hammalaring bemalol xohlagan paytlaring 2025 yil dekabr oyini 31 dekabr kunigacha amal qiladi. Xohlagan paytlaring kelib, xohlagancha tovarni olib, o'sha 50% yutgan 50% chegirmani oladi vaucherda, 40 foizli 40 foiz, 30 foizli 30 foiz va qolaversa hozir yana bir o'yinimiz bor. Uni mana akamiz o'zi olib tushuntirib boradilar. Ya arzimasa ham sovg'amiz bor. Shuni hammalaring o'tkazamiz, chiroyli qilib topshiramiz tantanali ravishda. Rahmat, ketib qolishimga yo'q. Asosiysi ozgina bo'lsa ham shirinlik ulashish maqsadida ozgina tortimiz, marosimimiz bor. Inshaalloh uni ham chiroyli qilib hammalar bilan birga bo'lishamiz. Rahmat e'tiborlaring uchun, yana bir bor xush kelibsizlar. Kuchliroq qarsaklar bilan Shohjahon akamizga, eshitilmayapti qarsaklarimiz. Xo'p. Rahmat. Akamiz aytib o'tganlaridek, endi asosiy sovrinlarimizni o'ynaymiz. Mana shu yerda ko'rib turganlaringizdek ajoyib gadjetlar turibdi. Hozir ana shu gadjetlarimizning egalarini Shohjahon akamiz bilan birgalikda tanlaymiz. Hozir mana shu yerga 7 nafar ishtirokchini taklif etaman. Albatta, yoshidan, jinsidan qat'iy nazar bemalol qatnashishlaringiz mumkin. 7 nafar ishtirokchi.